Demak o'quvchilar, birinchi savol. Bir xil massada olingan qaysi gazlarning hajmlari o'zaro teng bo'ladi degan. Xo'sh, qachon teng bo'ladi? Qachonki gazlarning molekulyar massasi bir xil bo'lsa, ularning bir xil massadagi olingan hajmlari ham o'zaro teng bo'ladi. Demak, kaltadan qidiramiz. Qaysi gazlarning molekulyar massasi bir xil? CO2 necha? 44. SO2 64. Azot 28, Inikko 44, Argon 40, Neon 20. Qaysi bo'larkan? 1 bilan 1 bilan 4. Ya'ni kim haqiqatan ham xo'sh, karbotangrid hamda Inikkoning molekulyar massalari 44. Demak, ularning bir xil massada olingan hajmlari ham teng bo'ladi. Demak, qaysi javob bo'ldi 1 ga? 1 ga 1-4 bo'lsa, D javob bo'ldi. Ikkinchi masala. Demak, doimiy tok manbayiga ketma-ket ulangan kumush nitrat, mis sulfat, oltin xloruvchilarining mo'l eritmalar orqali 300 minut davomida 6.36 amper tok kuchi bo'lgan tok o'tkazildi. Katodlarda osilib bo'lgan metallarning massalarini aniqlang debdi. Ana endi, xo'sh, biz birinchi nima qilamiz? Birinchi navbatda eritmadan qancha farad tok o'tganligini topamiz. Farad, necha farad tok o'tgan? Xo'sh, buning uchun xo'sh, demak, suratga tok kuchi qancha? 5.36 ko'paytirilgan minut 300 96500 sekundda edi, to'g'rimi? Minutda qancha edi? 1608 ga bo'lamiz. Va kelib chiqadi, ertadan o'tgan tok qancha? Demak, kelib chiqadi 1 farad tok o'tgan. Endi uchala eritmani bizga reaksiyasini elektrolizini bilishimiz kerak. Birinchisi qaysi? Kumush nitrat. Demak, kumush nitrat elektrolizini bilamizmi? Kumush nitrat elektrolizidan nimalar chiqadi? Katodda kumush, anodda kislorod, eritmadan qoladigani nitrat kislota. Keyingi mis sulfat eritmasi. Xo'sh, mis sulfat eritmasi elektrod uchraganda nimalar hosil bo'ladi? Katoddamiz, anodda kislorod yarim mol va eritmada qoladigani sulfoksata 1 mol. Oltin xloruvch. Oltin xloruvch elektrolizdan katodda oltin, anodda xlor. Shu reaksiyani tenglashtirsak 2 2 3 bo'ladi. Yaxshi. Xo'sh, ana endi bizaga ketma-ket ulanganligi uchun uchchala eritmadan ham bir xil miqdorda qancha? 1 farad tok o'tadi. Ana endi birinchi reaksiya oladigan bo'lsak, birinchi eritmani kumush moli qancha? Kumush nitrat moli 2 mol. Kumush nitrat elektrolizi uchun necha farad tok kerak? 2 farad. Qayerdan bildik? Chunki tuz hosil qilgan metan valentligi 1. 1 molga 1 farad. Agar 2 valentli bo'lsa 1 mol 2 farad bo'ladi. Demak, 2 mol uchun necha farad tok kerak? 2 farad. Shu holatda necha gram kumush chiqadi katodda? 2 mol uchun 216 gram. Bizaga tok kuchi qancha? 1 farad. Tok miqdori 1 farad bo'lganda qancha hosil bo'ladi? 108 gram. Yaxshi. Endi mis sulfat eritmasiga o'tamiz. Mis sulfat necha mol? 1 mol. Tuz hosil qilgan metal valentligi necha? Demak, 1 mol uchun necha farad kerak? 2 farad. Shu holatda katodda qanchamiz? 64. Bizda necha farad bor? 1 faraddan qancha hosil bo'ladi? 32 gram katodamiz chiqadi. 3-chi eritmaga o'tamiz. 3-chi eritmada demak 2 mol ekan. Xo'sh, oltin xloruvch tarkibidagi oltin valentligi necha? 3. Demak 1 mol uchun necha farad kerak? 2 mol uchuncha 6 farad. 6 farad bo'lganda qancha katodda oltin chiqadi? 2 ko'paytirilgan 197. Bizda necha farad bor? 1 faraddan qancha desak, oltin massasi bo'ladi. Xo'p, 197 taqsim 3 ga qaysi javob bo'ladi? A javob. Demak, 3-chi savol. Alkangoid quyidagi jadvaldan A ning qiymatini aniqlang debdi. Yaxshi. Demak, bizaga alkan bor ekan. Alkan tarkibida alkanimiz X ekan. Alkan X mola, X alkan va Y alkan bor ekan. Endi uglerod atomlar soni X alkanda n ta ekan. Xo'sh, n plus 4
4 ekan y alkanda va vodorodning massasi x alkanda m ekan. Bunda esa a ekan. Mana shu holat bo'yicha ani so'ragan bizada. Demak bizada x alkan tarkibida uglerod atomlarining soni nechta ekan? Mana uglerod atomlar soni nechta? Enta. Alkan formulasi, ya'ni uglerod atomlari enta bo'lsa, vodorodda nechta bo'ladi? 2n plus 2 bo'ladi. To'g'rimi? Xo'y, keyingi alkanda birinchi alkanga nisbatan uglerodlar nechta ko'p ekan? 4 tagi. Uglerodlar formulasi qanday bo'ladi? CN plus 4. Vodorodlar sonini qanday topamiz? Buning uchun uglerodlar sonini ko'paytiramiz 2 ga, qo'shamiz 2 ni. Tushunarlimi? Demak, uglerodlar nechta? N plus 4. 2 ga ko'paytiramiz. 2N plus 8. Qo'shamiz 2 ni. Formulasi qanday bo'ldi? CN plus 4 H 2N plus 10. Ana endi, xo'sh, bizaga vodorodning massasi dastlabki x alkanda 2N plus 2 bo'lganda qiymat necha ekan? M. A 2N plus 10 bo'lganda necha bo'ladi desa, M plus 10 dan 2 ni ayiramiz. 8. Qayerdan keldi bu? Chunki 2 ni qisqaradi. To'g'rimi? 10 dan ayiramiz 2 ni. M plus 8 bo'ladi. Qaysi javob ekan? V javob. Demak, 4-chi masala. Bir atomning kimyoviy bog'lanishda ishtirok etmagan, ya'ni taqsimlanmagan elektron jufti va 2-chi atomning bo'sh orbitallar o'rtasida hosil bo'ladigan bog' nima deyiladi? Donor-aksepter bog' deyiladi. Qaysi javob ekan? A javob. 5-chi savol. Degidrogenlanish yo'li bilan butenning olinish jarayoni. Qaysi moddani degidrogenlab buten olamiz? Albatta butanni. Butanning formulasi C4H10. Agar butan o'zidan, xo'sh, bir mol yoki bir molekula vodorodni chiqarib yuborsa, ya'ni degidrogenlanish reaksiyasiga kirishsa, hosil bo'ladi buten C4H8 hosil bo'ladi. Xo'sh, ana endi, xo'sh, bir mol vodorod ajralib chiqadi. Bir mol vodorodni hajmi qancha? 22.4 litr vodorod hosil bo'lganda qancha buten ajralib chiqadi? Massasi qancha? 56 gram. Bizaga qancha vodorod chiqqan? 16.8 vodorod chiqqanda shu holat bo'yicha qancha buten hosil bo'ladi? Ko'paytirib bilamiz 42. Qaysi javob? 42 bo'lsa D javob ekan. 6-chi savol. Noma'lum alkin kaliy permanganatning neytral eritmasi bilan oksidlanish reaksiyasiga reaksiyasidagi atomlar soni yig'indisi 120 ga teng bo'lsa alkinni aniqlang debdi. Endi bu reaksiya bizaga Wagner reaksiyasi, to'g'rimi? Alkinlar uchun umumiy formula CH2N qo'shilgan kaliy permanganatni suv eritmasi. Qo'sh, nimalar hosil bo'ladi bu reaksiyani bilasan? 2 atomli spirt. Glikollar, shunaymi? CH2N OH 2. Xo'sh, keyin kaliy OH va manganez 4 oksidi. Reaksiyani tenglashtirish. 3 2 4 3 2 2 bo'ladi. Mana shu ko'rinishiga ega. Endi qara. Barcha atomlar yaqin seychating ekan. 120 ga, sen bilasan. Reaksiyani chap tomonda ishlatdim, o'zing tomonda ham xuddi tushuncha. Yig'indisi necha? 120. Demak, agar xo'sh, reaksiyani o'ng tomondagi atomlar olmish bo'lsa, chap tomonda nechta atom, o'ng tomonda nechta atom bor? Olmish. Jamisi nechta ekan? 120 ta. Ana endi xo'sh, alkan tarkibida nechta atom bor? Uglerod N va vodorod 2N qo'shsak 3N. Lekin nechta bor? 3 bor. 3 kerak 2. 6 N bo'ladi. Ha, to'g'ri. Uglerodlar N ta, vodorodlar 2N, 3N, 3 ni ko'paytiramiz 3 ga. 9 N qo'shilgan 2 mol kaliy permanganatda nechta atom bor? 12 ni qo'shamiz. 4 mol suvda qancha? 4 mol suvda 12 ta. Jamimiz qancha ekan? 60. N ning qiymati necha? 4. 4 ta uglerod saqlagan. Xo'sh, alkin bu buten. C4 8 qaysi javob?
Se javob. 7-chi savol. Kimyo reaksiya tezligi 2 mol taqsim metr ko'paytirilgan minutga teng bo'lgan reaksiyaning temperatura koeffitsiyenti 2 ga teng. Shu reaksiyaning temperaturasi 30 gradusga oshirilsa, keyingi reaksiya tezligini toping deb yaxshi. Demak, bizaga birinchi tezlik nechi ekan? V1. 2 gamma nechi? 2 delta t nechi? 30 gradus. Nima so'ralgan? V2. Qaysi formula esimizga keldimi? V2 barobar V1 ko'paytirilgan gamma ni darajasiga delta t taqsim 10. Tenglik. V2 ni bilmaymiz. Birinchi tezlik nechi? 2 gamma nechi? 2 delta t nechi? 30 bo'lamiz 10 ga. 3 2 ning 3-chi darajasi. 2 ning 3-chi darajasi. 8 2 ga ko'paytiramiz. V2 nechi ekan? 16 birligi. Mol taqsim litr ko'paytirilgan minut. Qaysi javob? C javob. 8-chisi. Qaysi moddalar bir-biri bilan ta'sirlashib faqat o'rta tuz eritmasi hosil qiladi degan. Buning uchun bizaga tuz tarkibidagi asosimiz yoki metalimiz ham bir asosda bo'lishi kerak, kislotamiz ham bir negizda bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Demak, ishqorimiz bir asosda bo'lishi kerak, ya'ni metal asos bir valentli yoki kislota qoldig'i ham yoki kislota negizligi ham bir bo'lishi kerak. Qaysi javobda to'g'ri bo'ladi? A javobda. Haqiqatan ham demak, litiy oksidida litiyning valentligi 1, bromid kislotadagi kislota qoldig'i bo'lmaganda kislota negizligi ham 1. Demak, o'rta tuz hosil bo'ladi. Demak, 8 ga javob. 9. Magniy pirofosfat tarkibidagi sigma va pi bog'lar sonini aniqlang debdi. Yaxshi. Endi buning uchun biz magniy pirofosfatni graf formulasini bilishimiz kerak. Mana bu mana magniy pirofosfatni graf formulasi. Nechta sigma bog' bor ekan? Sanam sigma bog'larini. 12 ta sigma. Demak, 12 ta sigma bog' bor. Pi bog'lari 2 ta. Qaysi javob? V javob. 3-chisi. 10-chisi, demak, tashqi energetik pog'onasi bilan tugagan elementning yonlanish energiyasi eng kam bo'ladi degan qaysi ekan? Yaxshi. Endi bilamiz, yonlanish energiyasi atom radiusiga teskari. Atom radiusi guruhda yuqoridan pastga ortadi, davrda chapdan o'ngga kamayadi. Demak, shunga teskari bo'lsa, demak, davrda o'ngdan chapga ortishi kerak, guruhda yuqoridan pastga kamayishi kerak. Va shu holat bo'yicha bizaga olishimiz kerak qaysi javobni? Kalitlardan eng chapda joylashgan guruh va eng past joylashgan davr elementi qaysi? Demak, unga V javob bo'ladi. Haqiqatan ham kalitlar ichidan V javobdagi elementimiz birinchi guruh elementi va eng pastroqda joylashgan davr elementi. Shuning uchun ham V javob. 11-chisi. Demak, 11-chisi reaksiya ekan, reaksiya yozamiz. Keltirilgan modda qaysi modda? CH3, CH, CH3, CH3. Bu modda nomi izobutan, to'g'ri. Xo'sh, bunga qo'shamiz xlor. Xo'sh, xlorni qo'shishi qaysi uglerodga boradi? Albatta, kam gidrogenlangan uglerodga boradi. Kam gidrogenlangan qaysi? Demak, vodorod kam saqlagan uglerod degani. CH3, CH C bo'ladi, ya'ni almashtirish reaksiyasiga kirishadi, to'g'ri. CH3, CH3 va xlor. Mana bu ekan bizaga X modda. Shunga nima qo'shamiz?
Natr. Endi bu virus reaksiyasi bo'ladi. Virus reaksiyasini bilasan? Xo'y, demak, CH3. Va nima chiqadi? Natriy xlor chiqadi. Nima degan? Tarkibidagi birlamchi uglevod atomlari soni to'pgan yaxshi. Birlamchidan sanab chiqamiz. 1 2 3 4 5 6 ta birlamchi bor ekan. Qaysi javob bo'ladi? C javob bo'ladi. Demak, 11-inchi savol 12 ekan. Ushbu reaksiyalarda oltingur 4 oksidlaridan 22.4 litrdan hosil bo'lgan bo'lsa, oksidlovchilarning massalarini toping debdi. Yaxshi, endi bu reaksiyalarni biz tenglashtirib olishimiz kerak. Birinchisi. Tenglashtirib olishimiz kerak, demak. Uglerodga qo'shamiz, konsentrlangan sulfat kislotasi nimalar hosil bo'ladi? Xo'sh, karmatinrit, SO2 va suv osu tenglashtirsak. Xo'sh, 2 mancha tenglashdi. Kingsa. Xo'sh, demak. 2 mol. Xo'sh, mishak sulfit. Ikkinchisi qo'shilgan nitrat kislota. Hozir bular ekan nimalar? Xo'sh, arsenat kislota. Arsenat kislota H3, mishak O4. Yana nima hosil bo'ladi? Oltingur 4 oksidi va NO2 va suv osuladi. Endi buni tenglashtirib bilamizmi? Albatta tenglashtirib olamiz. Demak, xo'sh, mishak sulfit nimalarni hosil qildi? Arsenat kislotasida mishakni oksidan darajasi. Arsenat kislotasida mishakni oksidan darajasi +5. SO2da. SO2da oltingurni darajasi +4. Ikki tomonda atomlar teng yo'q. Ikkita mishak qo'shamiz va 3ta oltingur tenglashdimi? Va shu holatda nechta elektron yo'qotdi? 2 x 5 10, 3 x 4 12 qo'shsak 22 elektron yo'qotadi. Keyingi oksidan darajasi o'zgargan element nitratdagi azot +5 nechiga o'tdi? NO2 da. +4 nechta elektron yo'qotdi? 1 elektron. Bu degan nisbat 22 ga 1. Bir qayerda bo'ladi? Mana bu yerda 1. Xo'sh, arsenatda 2. Xo'sh, oltingur 4 oksidda 3. 22 nitrat oldiga va NO2 oldiga, suv oldiga necha hisoblaymiz? 8. Mana tenglashdi. Ana endi bizaga xo'sh, oksidlovchilarni massasi, oksidlovchilar o'zi bu yerda oksidlovchi nimada? Sulfat kislota bilan ikkinchi reaksiya nitrat kislota. Demak, birinchi reaksiyada oksidlovchi sulfat kislotani bilgan holda 2 mol sulfat massasi qancha bo'ladi? 2 ko'paytirilgan 98. Shu holatda qancha xo'sh, nima chiqadi? Gaz. Ya'ni bu gazimiz bizga oltingur 4 oksidi necha mol? 2 mol. Massasi qancha? 40 hajmi 44.8 litr 2 mol uchun, to'g'rimi? Bizga qancha chiqish kerak massa shartida? 22.4 bo'lganda qancha oksidlovchi? 98. Ya'ni birinchi reaksiyada sarflangan oksidlovchi 98, ikkinchi reaksiyada o'tamiz. Ikkinchi reaksiya oksidlovchi bu nima? Nitrat kislota. Necha mol? 22 mol. Ko'paytirilgan nitrat massasi. Shu holatda qancha gaz? 62.2. 3 ko'paytirilgan 22.4. 62.2. Bizaga 22.4 bo'lganda qancha? 462. Kelib chiqadi. Nitrat, sulfat nitrat massasi 462. Bizaga oksidlovchilarni massa farqi degan, shu uchun delta n barobar nitrat massasi 462, sulfat kislota 98. Kelib chiqadi? 364. Qaysi javob? C javob. Demak, sxemaning quyidagi yacheykalariga mos keluvchi moddalar ABCD'lar to'g'ri ko'rsatilgan joyni topping. Demak, bizaga o'quvchilar, xo'p, pH bizaga, demak, pH 7 dan kichik bo'lishi kerak A bilan B moddada. A bilan B moddada pH 7 dan kichik nima degani? pH 7 dan kichik degani kuchli va muhit kislotali bo'lishi kerak. Muhit kislotali. pH 7 dan kichik degani kislotali muhit. Ana endi
Xo'sh, kislotali muhit bo'lish uchun tuzimiz tarkibi qanaqa bo'lish kerak? Kislotali bo'lish uchun tuzim tarkibi kuchli. Kuchli. Kislota kuchsiz asos bo'lish kerak. Tuzim tarkibi shunda tuzimiz nima bo'ladi? Kislotali bo'ladi, ya'ni pH chetidan kichik bo'ladi. Xo'sh, keyingi ko'rinish, ya'ni seblandida pH nima bo'lish kerak? 7 dan katta bo'lish kerak. Bu nima degani? Bu C bilan D modda ekan, bunda muhit qanaqa? Ishqoriy bo'lish kerak. Ishqoriy bo'lishi uchun tuzimiz tarkibi qanday bo'lish kerak? Kuchli. Kuchli asos kuchsiz kislota bo'lish kerak. Xo'sh, qaysi javob olsak bo'ladi? A javob nasi? Rux sulfat. Rux kuchsiz asos, sulfat kuchli. Demak, to'la bo'ladi. B esa mis nitrat, mis kuchsiz asos, nitrat kuchli kislota. Demak, kislotali muhit. C esa natriy karbonat. Natriy karbonatda natriy kuchli asos, karbon kuchsiz kislota. Demak, muhit ishqoriy. Buni ham olamiz. D esa bariy sulfid. Bariy sulfidda bariy kuchli asos, sulfid kuchsiz kislota. Demak, bu ham bo'ladi. Demak, qaysi javob bo'ldi? A javob bo'ladi. 14. Bir xil sharoitda 3'ga 4 mol nisbatda olingan A gaz va vodorod sulfid tarkibidagi atomlar soni teng. A gazni aniqlang. Yaxshi. Endi bizaga A gaz bor ekan va vodorod sulfid bor ekan. Bularni mol miqdori tegishlicha 3 mol A gazi, 4 mol vodorod sulfid. 4 mol vodorod sulfid. Ana endi aytaylik, bizga A gazimiz tarkibida 2 ta atom bor. 2 ta atom bor A gazda. Vodorod sulfidda nechta atom bor? 3 ta. 3 mol A gazda nechta atom bor ekan? 3 x 4 mol vodorod sulfidda qancha? Shuni tengda x necha kelib chiqadi? 4. Qaysi javobda gazlar, keltirilgan gazlar tarkibida 4 ta atom bor desa, bizga to'g'ri keladi fosgen. Fosgenning formulasi bilmaganlar uchun CO xlor 2. Qaysi javob ekan? D javob. 15. 12 ta proton, 12 ta neytron va 8 ta elektronga ega bo'lgan aralashmaning massasi taqriban qaysi elementning o'rtacha massasiga teng bo'ladi degan. Yaxshi. Ana endi biz bilamiz, odatda neytral atomda xo'sh, neytral atomda proton elektronlar soni teng bo'lishi kerak. Bizada protonlar nechta ekan? Proton. 12 ta proton bor. 12 ta proton. Demak, neytral atom nechta elektron bo'lishi kerak? 12 ta. Lekin bizada 12 ta proton bo'lganda neytron, elektron nechta bo'lgan? 8 elektron. Bu degani 8 elektron yo'qotgan, ya'ni bo'lishi mumkin noma'lum elementimiz X4+ kationi bo'lishi mumkin. Haqiqatan ham 4+da 4 elektron yo'qotadi va 12 emas 8 bo'ladi elektronlar soni. Xo'sh, ana endi 8 elektron bor ekan, yaxshi. Protonlar nechta ekan? Protonlar 12 ta, yaxshi. Neytron ham 12 ta. Xo'sh, ana endi taqib oladigan bo'lsak, 12 ta proton saqlagan element qaysi desa, qaysi bo'ladi? Magniy. Lekin magniyda 4+ kationi yo'q, lekin tarkibida 12 ta proton bor. Shuning uchun taqriban magniy to'g'ri. Qaysi javob ekan? C javob. 16-chisi. Titr nima? Titr deb 1 ml eritmada erigan moddaning massasi. C javob bo'ladi 16 ga. 17-chisi 2-3 dimetil geksan 450 gradusda xrom 3 oksid ishtirokida qizdirilganda qanday aromatik birikma hosil bo'ladi deyilgan. Ana endi bizaga 2-3 dimetil geksan ekan. Formulasi 2-3 dimetil geksan. Agar bunga qo'shadigan bo'lsak, ya'ni katalizator sifatida xrom 3 oksidi va harorat 450 gradus. Bunda
Sikllanish hosil bo'ladi. Sikllanish, ya'ni halqa hosil bo'lishi mumkin. Qaysi halqa desa, xo'sh, benzol halqasi hosil bo'ladi. Endi ko'rib turibmiz. Mana bu yerda, ya'ni 2-3 dimetil geksanda metillar ketma-ket joylashgan, to'g'rimi? Demak, benzol halqasida ham metillar ketma-ket joylashadi. Xo'p, buni nomi bo'ladi. Demak, xalqaro nomi 1-2 dimetil. Dimetil benzol. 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 A buni ratsional nomi nima desa? Ratsional nomi orto ksilol bo'ladi. Xo'sh, qaysi javob bo'ladi? 1-2 dimetil benzol xalqaro nomi bo'lsa, V javob bo'ladi 17-chi savolga. 18-chi savol demak, 20 gradusda reaksiya 64 sekundda tugaydi. Agar harorat 60 gradusgacha ko'tarsak, reaksiya qancha vaqt davomida etadi? Endi Van Gogh qoidasini eslaymiz. Van Gogh qoidasi. Harorat har 10 gradusga oshganda reaksiya tezligi 2-4 marta ortadi, davomiy vaqti xuddi shuncha marta kamayadi. Demak, bizaga o'quvchilar, 20 gradusda reaksiyaning davomiy vaqti qancha ekan? 64 sekund. Agar harorat 30 gradusga oshganda gamma bo'yicha gamma nechchi? 2. 2 marta tezlik ortadi, davomiy vaqt 2 marta kamayadi. Qancha bo'lar ekan? 32 sekund. Harorat yana 1 gradusga oshiramiz. 40 gradusda, ya'ni 2 marta reaksiya tezligi oshadi, davomiy vaqt 2 marta kamayadi. Qancha bo'ladi? 16 sekund. 50 gradusdachi? 8 sekund. 60 gradusda 4 sekund. Qaysi javob? Demak, V javob. 19. Quyidagi rasmda kislorodning laboratoriyada olinish tasvirlangan bo'lib, reaksiya natijasida qanday oksid hosil bo'ladi? Moddalarning rangi va shakli tabiiy emas deb, yaxshi. Ana endi, xo'sh, kaliy permanganat bu qizdirish kislorodni laboratoriyada olish hisoblanadi, ya'ni xo'sh, agar reaksiya bo'ladigan bo'lsa, kaliy permanganatni qizdiramiz 2 mol uchun. Hosil bo'ladi kaliy manganat, marganez 4 oksidi va xo'sh, kislorod hosil bo'ladi. Mana shu ko'rinish. Bu kislorodning laboratoriyada olinishi. Ana bizaga so'ralgan narsa marganez 4 oksidi degan. Bu marganez 4 oksid qanaqa oksidga kiradi? Amfoter oksidga kiradi. Qaysi javob ekan? V javob. 19 ga V. 20-chi masala. Xo'sh, 20. Natriy sulfat tarkibidagi ion bog'lanish qaysi atomlar o'rtasiga keladi? Buning uchun yana hozirgidek natriy sulfat molekulasini graf formulasini yozamiz. Natriy sulfatning graf formulasi. Ion bog'lanish qayerda yuzaga keladi desa, ion bog'lanish natriy bilan xo'sh, kislorod o'rtasida yuzaga keladi. Ana shular ion bo'lanish. Qaysi javob ekan? C javob. 20 ga C. 21. Xo'sh, 64-mis, 65-mis va 65 rux atomlari mos ravishda izotop, izoton va izobalar ajratildi, yaxshi. Demak, birinchi moddamiz bu bizaga xo'sh, misni 64 ta ekan. Ikkinchi moddamiz xuddi shu misni 65 ta topa. 3-chi moddamiz 65 massali rux ekan. 65 massali rux. Ana endi, xo'sh, mis tarkibida misni 64 izotopida proton nechta? Tart raqamiga teng nechta? 29. Misni 65 izotopida proton nechta? 29 ta. A ruxda nechta proton? 30 ta. Misni 64 izotopida xo'sh, neytron nechta? Atni masdaramiz proton 64 minus 29. Demak 35 ta neytron bor. Xo'sh, misni 65 izotopida nechta neytron bor? Hisoblaymiz. 36 ta. A 65 ruxda qancha bor? 35 ta. Endi izobar bo'lish uchun atom massasi bo'lsa, atom massalari 65 64 mis
64, 65 mis bor va 65 rux bor. Demak, izoton yoki izobar, izotop. Bizaga birinchi qaysi turalgan? İzotop. A'ga qaysi bo'larkan izotoplar? Protonlar qaysida bir xil? 1 bilan 2 ga. B nima so'ralgan? İzoton. Neytronlar qaysida bir xil? 1 bilan 3. C'sichi izobar qaysida bir xil? 2 bilan 3. Qaysi javob? A javob. 22. Qaysi moddalar qizdirilganda inoyki hosil bo'ladi degan? Agar aktiv metallarning nitratlari qizdirilsa, metal nitritlari bilan kislorod hosil bo'ladi. O'rtacha aktiv metal nitratlari qizdirilsa, metal oksidi bilan NO2 va kislorod chiqadi. Agar passiv metallarning nitratlari qizdirilsa, xo'sh, tegishli metal va NO2 hamda kislorod hosil bo'ladi. Demak, bizada oladigan bo'lsak, qaysi javobda passiv metallarning nitratlar keltirilgan? Chili siltrasining formulasi natriy nitrat, liapis kumush nitrat, hind siltrasi kaliy nitrat, norvegiya siltrasi kalsiy nitrat. Qaysi javobda passiv metal nitrat keltirilgan desa, liapis kumush nitrat. Haqiqatan ham o'quvchilar, kumush nitrat qizdirilsa nima hosil bo'ladi? Kumush, NO2 va kislorod hosil bo'ladi. Mana shu ko'rinish. Xo'sh, qaysi javob bo'lar ekan? Liapis faqat ikkining o'zi V javob bo'ladi. Demak, 23-chisi. 23. Alkan molekulasi tarkibida G bog' hosil qilishda qatnashgan elektronlar sonining alkin molekulasi tarkibidagi bog' hosil qilishda qatnashgan elektronlar soniga nisbati 2:3 ekan. Agar shu uglevodorodlar tarkibidagi vodorod atomlari soni o'zaro teng bo'lsa, alkani toping deb. Yaxshi, endi. Demak, bizaga alkan bor hamda alkin bor. To'g'rimi? Alkin. Nima degan? Agar shu uglevodorodlar tarkibidagi vodorod atomlari soni o'zaro teng degan. Xo'sh, alkan umumiy formulasi qanday? Esimizdami? Sen H2N plus 2. Demak, alkan tarkibida nechta vodorod bor? Alkan tarkibida nechta vodorod bor? 2N plus 2. Demak, alkinda ham qancha bor? Vodorodlar soni 2N plus 2. Shundagina 2ta alkan bilan alkin molekulasida vodorod atomlari soni teng bo'ladi. To'g'rimi? Xo'sh, ana endi biz bilamiz, alkin tarkibidagi vodorod atomlar soni uglevodorodlarga qaraganda 2 marta ko'p. Uglevodorodlar nechta bo'ladi? 2N plus 2ni bo'lamiz 2 ga. N plus 1 bo'ladi. Mana shu ko'rinishda egallaydi. Ana endi biz bilishimiz kerak, alkin tarkibida nechta bog' bor? Umumiy bog'lar soni qanday topamiz? Umumiy bog'lar soni. Xo'sh, alkin tarkibida o'zi qanaqa bog'lar bor? Alkan tarkibida uglerod, vodorod bor, uglerod bor. Endi biz bilamiz, uglerod, vodorod bog'lar soni nimaga teng? Vodorodlar soni nechta vodorod bor? 2N plus 2ta vodorod bor. Yaxshi. A uglerod, uglerod o'rtasidagi bog' uglerodlar sonidan bittaga kam. Uglerodlar nechta? Nta. Bittaga kam bo'lsa N minus 1. Umumiy nechta bog' bor ekan? Qo'shamiz. 2N plus 2 qo'shilgan N minus 1 bo'lsa 3N plus 1. Endi san bilasan, bitta bog'ni hosil qilishda nechta elektron qatnashadi? 2ta. Bizaga bog'lar nechta? 3N plus 1. Demak, shuncha bog'larni hosil qilishda elektronlar nechta qatnashgan? Ko'paytiramiz 2 ga. 6N plus 2. Mana bu alkan molekulasidagi bog' hosil qilishda qatnashgan elektronlar soni bo'ldi. Endi alkin molekulasiga o'tamiz. Alkin molekulasida qanaqa bog'lar bor? Alkin molekulasida uglerod, vodorod bor. Uglerod, uglerod o'rtasidagi qo'sh bog' bor va uglerod, uglerod o'rtasidagi oddiy bog' bor. Xo'sh, uglerod, vodorod bog'lar soni vodorodlar soniga teng. Nechta vodorod bor? 2N plus 2ta vodorod bor. Demak, uglerod, vodorod o'rtasidagi bog' xuddi shuncha. Ana endi uglerod, uglerod o'rtasidagi qo'sh bog' nechta? Bitta qo'sh bog'. Barcha alkinlarda bitta qo'sh bog' bor, to'g'rimi? Yaxshi. Endi uglerod, uglerod o'rtasidagi oddiy bog'lar soni uglerodlar sonidan bittaga kam. Nechta uglerod bor? N plus 1ta uglerod bor.
Demek bir nayramız? Enta. Camız kança? Koşamız. Uçen. Pilos. Uçta boğ borikan. Bu boğlar ne? Olsun kuştan işte elektron katlaşadı. İki ekip etri olamız. Ne çi bularken? Olten. Pilos oltı. Yakşı. Demek alkemde bu ummi elektronlar sonu boğ usulü katlaşkanları. Olten pilos iki. Alkemde. Olten. Pilos oltı. Nisbat. Ne çi iken? İkige. Uç nisbat. Doğru mu? Masa şartı bir üçü. Şu kolat bir üçü. Endi kıymatın topağımız. Ne çi kilip çıkart endi kıymatı? En tenglik bir. Demek. Bitti gülüyor saklayan. Alken kaysa? Metan. Metan. Alkençe. En pilos bir. Endi çıkayım çıktı? Bir. Bir gel koşağımız bir ne? İki de gülüyor saklayan. Alken. Seki. Haş tört. Numa süreliyen. Alken mi? Alken mi? Alken degen. Demek metan. Kazcov iken. Acov. Demek 24. masala 40 gram suga eritme koşup 100 gram 7.2 foiz eritme olundu. Dastlab eritme konsentrasyasını anıqlan. Yaxşı. Endi qarang la. Xo'sh, biz agar dastlab su borida qancha massasi? 40 gram. Ustiga noma'lum massali eritme qo'shilgan va yangi eritme olingan. A yangi eritmani massasi qancha? 100 gram bo'lgan. Dastlab eritme qancha bo'lgan? 60 gram. 100 gramimiz 40 ni 60 gram. Tushunarli? Demak 40 gramni ustiga 60 gram eritma, 40 gram suvni ustiga 60 gram eritma qo'shilib 100 gram yangi eritma olingan. Va mana shu 100 gram hosil bo'lgan yangi eritma tarkibida tuzning konsentratsiyasi qancha? 7.2 degan 100 grami 100%, 7.2% qancha? Qancha bo'ladi? 12 gram. Yaxshi. Ana endi o'quvchilar, bizaga suvni yoki eritmani ustiga suv qo'shilibdi. Tuz nimasi o'zgaradimi? Yo'q, nimasi o'zgaradi? Suv. Tuz nimasi o'zgarmaydi. Demak, tuzimiz oxirgi eritmada qancha bo'lgan? 12. Birinchi eritmada ham qancha tuz bor? 12 gram. To'g'rimi? Ana endi. Demak, xato qilinmas. Mana bu yerda 7.2% emas, 7.2 gram bo'ladi. Yaxshi. Ana endi tuzni massasi o'zgarmas 7.2 ligicha qoladi. Demak, dastlab eritmada ham 7.2 gram tuz bor. Demak, 60 gram eritmamiz 100%. 7.2 gram tuzimiz necha foiz desak, dastlab eritmani foiz konsentratsiyasi kelib chiqadi. 12% ekan. Xo'sh, demak 12 bo'lsa A javob bo'ladi. Demak, 25-chi masala 68 gram vodorod sulfid va 17 gram fosfindan iborat aralashmaning miqdorini toping deydi. Yaxshi. Endi xo'sh, vodorod sulfid ni molini topamiz birinchi. Massasi qancha? 68 gram. Mollar massasi necha? 34. Birga necha kelib chiqadi? 2 mol. Demak, vodorod sulfid ni mol miqdori 2 ekan. Ana endi fosfinni formulasi pH 3 ni mol miqdorini topamiz. Xo'sh, massasi ekan 17, mollar massasi nechaga teng? 34. Birga necha kelib chiqadi? 0.5 mol. Umumiy mol miqdori qancha? 2.5 mol ekan. Qaysi javob? V javob. Demak, 300 gram 15% natriy shixor eritmasida 15 gram natriy shixor eritilganda hosil bo'lgan eritmaning molyal konsentratsiyasini aniqlang deb. Yaxshi. Endi demak, eritma borida massasi qancha shu eritmani? 300 gram. Ustiga qancha natriy shixor qo'shilgan? 15 gram natriy shixor qo'shilgan. Va hosil bo'lgan yangi eritma qancha bo'lgan? Ikkinchi eritma, yangi eritma qancha? 300 15 gram bo'lgan. Yaxshi. Ana endi birinchi eritmadagi erigan natriy shixorni massasini topamiz. Qancha? Demak, 300 gram edi, necha foizlar? 300 gram 100%, 15% qancha? 45 gram. To'g'rimi? 85% nima bo'ladi? Suv. Qancha? 300 minus 45. 200 55 gram suv bor. Yaxshi. Demak,
Dastlab 300 gram eritmani 45 gram natriy xlor bo'lgan, 255 gram bo'lgan suv. Natriy xlor qancha qo'shilgan? 15. 10000 natriy xlor qancha? 10000 natriy xlor 45 borada 15 qo'shildi. 60 ni hosil qildi. 60 bo'ldi. Yaxshi. Suvning massasi o'zgaradimi? Yo'q. Qanchada suv? 255 ligicha qoladi. Ana endi malyal konsentratsiya nima? Malyal konsentratsiya 1 kilogram erituvchida erigan moddaning mol miqdori. Bizaga mol miqdori yo'q, natriy xlor massasi bor. Qancha? 60. Endi shuni mol miqdorini topamiz. Xo'sh, 60 ni bo'lamiz 40 ga. Necha kelib chiqadi? 1.5 mol. Yaxshi. Endi 1.5 mol natriy xlor qancha suvda erigan? 255 gram suv erigan. 1 kilogram suv yoki 1000 gram suvda qancha natriy xlor eriydi? Noma'lum mol miqdorlar. Necha bilar ekan? Xo'sh, kelib chiqadi 5.88. Ya'ni kim A javobga to'g'ri keladi. Demak, 27-masala. Uch valentli noma'lum metal oksidi debdi, yaxshi. Endi 3 valentli metal oksidining formulasi qanday ko'rinishga ega? Metal 2 O3. Nima qilinibdi? Is gazi vodorod yordamida qaytarilgan. Agar biz metal 2 O3ni vodorod yordamida qaytarsak nima hosil bo'ladi? Metal bilan suv hosil. Reaksiyamiz tengmi? Yo'q, teng emas. Qana tenglashtiramiz. 3. Xo'sh, bu yerda 1, bu yerda 2 tenglashdimi? Tenglashdi. Agar shu metal 2 O3 ga is gazi qo'shsakchi nima hosil bo'ladi? Metal bilan karbonat angidrid hosil bo'ladi. Reaksiyani tenglashtirsak 2 3 3 mancha tenglashdi. Ana endi xo'sh, bizaga masala sharti bo'yicha bo'lganda reaksiya bo'yicha 1 mol metandan necha gram suv chiqibdi metal 2 O3dan? 3 mol suvning massasi qancha? 54 gram. Bizaga qancha chiqqan? 5.4. Demak, metal 2 O3da birinchi metal 2 O3ning mol miqdori qancha ekan? 0.1 mol. Ikkinchi reaksiyadagi metal 2 O3 topamiz. 1 mol bo'lganda, xo'sh, qancha CO2 chiqibdi 3 mol uchun? 3 ko'paytirilgan 44. Bizga qancha? 26.4 chiqish kerak. Shu holatda ikkinchi reaksiyada ishtirok etgan metal 2 O3ning mol miqdori qancha? 0.2 mol. Yaxshi. Umumiy ikkita metal 2 O3larning massasi keltirilganmi? Qancha deyilgan? 48 gram deyilgan. Yaxshi. Ana endi men o'zimdan, xo'sh, metalning molar massasini x deyman. Shu holatda metal 2 O3ning molar massasi nechi biladi? Nechta metal bor? 2ta. 2x mi? 2x qo'shilgan kislorodlar nechta? 3ta. 3ta kislorod 48 16 dan. Mana bu metal 2 O3ning molar massasi. Necha ko'paytiramiz? 0.1 ga. Yoki 0.3 ga ko'paytirib umumiy qilsak ham bo'ladi. Ko'paytiramiz 0.3 ga. Nimaga 0.3? Chunki birinchi reaksiyada 0.1 ishtirok etgan, ikkinchisida qancha? 0.2 qo'shsak, massa qancha bo'lish kerak? 48. X necha? 56. 56 massali 3 valentli metalimiz bormi? Ha, bor. Qaysi metal? Temir. Qaysi javob ekan? C javob. Tushunarliman. Tushunmadingmi? Kim tushunmadi? Qaytadan tushuntiraman. Mana tushundimmi? Isoqqa tushundingizmi? Yo'q, tushunmadingiz. Istroy ham tushunmadi. Xo'sh, demak. Metal 2 O3 bor ekan. Ha? 28-si. Quyidagi holatlarning qaysilari to'g'ri? Molekulalar atomlardan tashkil topgan, bu to'g'ri. Fizik hodisalar kimyo hodisalardan farq qilib, fizik hodisalarda molekulalar saqlanib, xo'sh, qolmaydi, bu xato. 3-si. Kimyoviy, xo'sh, hodisalarda molekulalarning
kimyoviy tarkibi o'zgaradi. Bu to'g'ri. Kimyoviy reaksiyalar kirishgan moddalarning massasi qo'shilgan moddalarning massasiga teng bo'lmaydi. Yo'q, teng bo'lishi kerak. Bu xato. Molekulalar o'rtasida o'zaro tortilish va itarilish kuchi bor. Bu ham to'g'ri. Bizaga to'g'ri deganligi uchun 1 3 5 bo'ladi 28 ga V javob. 29-chisi bo'lmasa 29. Xo'sh, demak, gipoxlorit, xlorit, xlorat va perxlorat yuqoridagi qatorda kislotalarning quyidagi xossalari qanday o'zgaradi degan. Demak, kislotali kuchi ortada, barqarorligi ortada, oksidlovchiligi kamayadi. Demak, qaysi javob bo'ladi shu holatda? 1A, 2A, 3V. Demak, to'g'ri javob 29 ga A javob. 30-chisi. 30. Demak, metil siklopropan va izobutindan iborat 8 litr aralashma hamda mol miqdorda olingan kislorod reaksiyasidan hosil bo'lgan suv bug'lari konsentratlandi. Qolgan gaz aralashmasi 44 litr hajm tashkil etsa, reaksiya uchun olingan kislorod hajmini toping. Yaxshi. Endi metil siklopropan bilan butenning umumiy formulasi bir xil. Qanday? Metil siklopropan ham C4H8, buten ham C4H8 formulaga ega. Yonganda sarflanadi 1 mol metil siklopropan uchun 6 mol kislorod, buni ham butenni ham 1 mol uchun 6 mol kislorod sarflanadi. Shu holat bo'yicha metil siklopropandan hosil bo'ladi 4 mol karbotangrid, butendan ham 4 mol karbotangrid. Ikkovidan umida baribir 4 moldan suv hosil bo'ladi. Reaksiyasi mana shu ko'rinishga ega. Ana endi dastlabki metil siklopropan bilan izobutendan iborat aralashma necha litr ekan? 8 litr. Va mol miqdorda kislorod degan, ya'ni mol miqdor deganligi uchun bilamiz, kislorod ortiqcha qoladi. Mana. Ana endi ikkala reaksiya bo'yicha ham 1 mol butenga 6 mol kislorod kerak yoqish uchun, 1 mol siklobutendan ham siklo yoki izobutendan ham 6 mol ma kerak kislorod. Ikkita reaksiya bo'yicha ham 1 molga necha mol kerak? 6 mol. To'g'rimi? Agar bizaga aralashma 8 litr bo'lsa, sarflangan kislorod qancha bo'ladi? 6 marta yuqori. 8 kar 6. Demak 48 litr kislorod sarflangan. CO2chi 1 mol butendan necha mol CO2? 4 mol. 1 mol izobutendan ham qancha? 4 mol. Ummiz qancha? 8. Demak CO2 qancha bo'ladi? 4 marta yuqori. 4 kara 8 32. Oxirgi aralashma qancha degan? 44. Oxirgi aralashma nima bor? Kislorod bilan CO2 qancha? 44. 44 litrdan shikovi. Demak, ortiqcha qolgan kislorod qancha? 44-32. 44-32. Demak, 12 litr kislorod ortiqcha qolgan ekan. Bu yerda ham qancha? 12 litr. Reaksiya kirishgani qancha kislorod? 48 ortiqcha qolgani. Dastlabkisi ikkovini qo'shib olamiz. 60 litr kislorod olingan reaksiyada. Qaysi javob? C javob.